졸람 맞다. 와 우수 하이 졸람 비공 싫어. 이겨 끝한 무다데. 끝한 무다데 심지어 오르게냐. 저리 قلب 어 오셔 티켄 리바시라는 �ir zimde körsetasiz laqta xolisiz. Faza qilishot. O'quvchilarimiz ikki oy muddat ichida juda ham ko'p kiyimni tikishdi. Hunarli ayollar, qizlar hech qachon xor bo'lmaydi, inshaalloh. Ularni qo'llab-quvvatlab, qarsilar bilan qo'llab turasizlar. Rahmat. Mana o'quvchilarimizni bitirishdi. Ura! Qani mahratsan qaramangiz. O'lish shirinligini qaranglar. Bu kelinimizning onalari. Kelinimmi? Men kishilarimizda sizga shunday sizga yaxshi ham sizni ko'rib, sizga havas qilib, ilohim sizdek bo'lib yursin. Inshaalloh o'tib ketsinlar. Juda ham bu tikka abayalari juda ham yoqdi. O'zlariga yarashdi. Rahmat. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Sizdagi ajonlar ko'paysin ilohim. Shu kelinlarni tushunib o'qitadigan onajonlar ko'paysin inshaalloh. Nazoxon mani ham nabaram mana shu tikilib shunchalik o'ziga mana shunaqa ko'ylaklar tikib kostyum shimlar brushnilar tikkaniga rahmat. Shunaqa sizlarga mashaqqatli mehnatinglarda doim sabr tilayman. Qo'tokon omadinglarni bersin. Doyo xudovando hamma ayollarga kerak kasbni siz rivojlantirasiz. Shu mashaqqatli mehnatingizdan hech qachon charchamayin. Omadinglarni bersin. Sog' bo'ling. Qo'tokon. Ana Dilafruz Dudijoning ham kelibdilar. Qo'y qoldim. Sizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday o'rgatib. Yana kelib kelyapti. Keling, ketolmay turibmanda, ko'rsangiz. Sizni uyingiz shu ham, keling, kutamiz abzal tilni.